Yaxshi kunlarda ko'rishib turaylik. O'tib turasiz biz tomonlarga. Xudo xolasa aka. Yaxshi kunlarga. Rahmat, hamsafar. Abbos, Mirsayid, o'rtoqlarim ketdi. kutgani chiqibdi. Oqibatinglar ko'z tegmasin aka. Ha, juda oqibatlimiz biz. Qo'yaverasiz. Do'stim, yaxshi kelib oldingmi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. No'cha, bo'lding. Bo'lsa, Rahmat. Ko'p bola. To'yga tayyorgarlik bo'lyaptimi? Tanashinglar. Biz hamsafar. Bormisani? 6 oy bo'ldimi? 6 yil bo'ldimi? 6 oy bo'ldi xolos. 60 yil oldi, odamni sog'intirib yubording-ku. Abbosjon turishma, so'mkani olish, mashinaga chiqib turamiz. Uxlab turaveringlar. aka, oqibatinglar ko'z tegmasin. To'g'risi havas qildim. Lekin biznikilar o'z tashvishlari bilan ovora. Nurulloh, siz havas qilyapsiz. O'no soqolli bir do'stim bor-ku, yaqinda mashina olgan. Antrador olib kelgan Rossiyadan. Bunisi yaqinda uylanadi o Bo'yib akani. 6 kilo rossiyskiy shkalan zakaz qilgan. O'no no'chasi telefon zakaz qilgan. Xuddi bular aytgan narsalar O'zbekistonda sotilmaydigandek. Siz do'stlaringiz o'z tashvishi bilan ovora. Bular nafsi bilan ovora. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishib turaylik. So'xta